Mana hozir masjid binosini ichiga kirib, sizlarga masjid binosini ikki tarafida ko'rsatishga harakat qilaman. Mana ko'rganingizdek liftlar ham mavjud. Hozir pastga tushib, eng past qavatidagi yoshlar uchun mo'ljallangan joylarni ko'rsatishga harakat qilaman. Hozir hamma eshiklar yopiq. Mana har bitta xonaga nom ham berib qo'yishgan. Bu o'sha ta'lim beradigan xonalari. Diniy ta'lim beradigan xonalari. Hatto maktabdan keyin ham uy vazifasini qilishlariga yordam beradigan sharoitlar ham muhayyo. Mana bu yer esa o'sha yoshlar uchun mo'ljallangan choyxona. Mana binoni yana kirish qavatiga chiqyapmiz. Kirish qavati. Mana binoni qaysi qavatida nimalar joylashganligi doskasi. Binoni birinchi qavatiga chiqamiz. Mana o'zbekcha istilohda aslida binoni ikkinchi qavat deyiladi, lekin birinchi qavati restoran ijaraga berilgan. Mana bu idora. Birinchi qavatda aytganimdek, o'sha choy o'jog'i. Assalomu alaykum. Afiyat olsun. Hordiq chiqarib o'tirish uchun namozdan namozgacha. Bu binoni masjid xonaqosi bo'lgan qavati. Tahorat xonasi bu. Juda toza, pokiza va tartibli. A'udhu billahi al-azim. Mana bu masjidni ich tarafidan ko'rinishi. Bu masjidni umumiy kvadrat metri haqida ma'lumotim yo'q. So'ramabman. Bu minbarlar va mehroblarni maxsus Turkiyadan buyurtma asosida keltirilgan. Bular hammasi o'sha marmar toshdan yasalgan me'moriy go'zal uslubda yasalgan. Masjidni undan keyingi yuqori qismlarda esa ayollar uchun mana shu panjara orqasida, oyna panjara orqasida joylashgan ayollar uchun maxsus ibodat xonaxolari.
Masjidning old tarafini mana bunday shisha g'ishtlar bilan ishlangan. Bu esa o'sha tokni tejash va masjidga o'zgacha chiroy ham berib turganligini e'tirof qilish kerak. Kechqurunlari ayniqsa tashqarida yongan chiroqlar ichkariga masjid ichiga boshqacha jilov beradi. Juda ajoyib me'moriy uslubda qurilgan muhtasham masjid. Masjidni ayollar xonaxosiga chiqdim hozir. Mana bu asosiy masjid xonaxosiga ayollar namoz o'qiydigan balkondan ko'rinishi. Yuqorida yana bir qavat bor, u ham alohida ayollar uchun mo'ljallangan. Binoning ikki tarafida ham liftlar mavjud.